Assalomu alaykum. Har xil turdagi motobloklarimiz bor. Oldingi qatordagi qizil rangli motoblokimiz 186 salarka motorligi, sariq rangdagi 188 salarka motorligi, mukri rangdagi 192 salarka motorlik motoblokimiz. Bu 15 ot kuchiga ega, bu 13, narigi 10 ot kuchiga ega. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 94lik 140 08 08, 97lik 560 76 50.